Tuman hokimligi tashabbusi bilan aholini qo'llab-quvvatlash, fuqarolarga har tomonlama yengillik yaratib berish, tomorqalarga ko'chat ekishni kechiktirmaslik maqsadida tumandagi 50 ta mahalladagi 820 ta ehtiyojmand xonadonlarga pomidor, bulg'or qalampiri, har xil turdagi mevali manzarali daraxt ko'chatlari yetkazib berilyapti. Bundan tashqari, ijtimoiy himoyaga muhtoj nogironligi bo'lgan yakka yolg'iz yashovchi keksalarga g'amxo'rlik ko'rsatish, ularning oilalariga oziq-ovqat va boshqa zarur mahsulotlar tarqatilmoqda. Markazda hozir kunda shtat tashkil qilingan bo'lib, shtatda 6 ta xodim tunurgun xizmat qilmoqda. Bundan tashqari, Qo'shko'pir tuman bandligiga ko'maklashuvchi markaz tomonidan tashkil qilingan volontyorlar guruhi a'zolari yoshlar 14 tani tashkil qilib, bu 14 ta yosh hozirgi kunda kelayotgan mahsulotlarni qadoqlash hamda bu mahsulotlarni manziliga yetkazib berishda yaqindan ko'mak bermoqdalar. Markaz tomonidan tumanda mavjud bo'lgan mahallalardagi 700 dan ortiq fuqaroga oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilgan. Bundan tashqari viloyat Call Center 1197 raqamiga telefon orqali murojaat qilgan 244 nafar fuqarolar o'rganilib, ularning 214 nafariga o'z vaqtida oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Fuqarolarning uzoqini yaqin qilish maqsadida Qo'shko'pir tumanida 14 ta hududda arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari sotuvchi do'konlar tashkil qilingan va fuqarolar arzon narxlarda ushbu shoxobchalardan kundalik oziq-ovqat mahsulotlarini sotib olmoqdalar. Yana fuqarolarni og'irni yengil qilish maqsadida har bir ko'chaga ko'chma avtomobil do'konchalari tashkil qilingan bo'lib, ushbu avto do'konlar ham fuqarolarga oziq-ovqat mahsulotlarini o'z vaqtida yetkazib berishga harakat qilib kelmoqdalar. Tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi tomonidan oziq-ovqat mahsulotlarining xavfsizligini ta'minlash, xayriyalarni muvofiqlashtirish ishlari ham ishchilikdan olib borilmoqda. Mahsulotlar saqlanayotgan markaz har kuni dezinfeksiya qilinib, tozalikka rioya etilyapti. Markazda yetarli darajada oziq-ovqat mahsulotlari jamlanmoqda. Bunda homiylar, tadbirkorlar, ko'ngilli fuqarolarning hissasi katta bo'lyapti. Har kuni mahallalarga manzilli ravishda go'sht, un, makaron, guruch, paxta yog'i, mosh, kartoshka, sabzi, shakar, asal kabi 10 turdan ortiq oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Bunday sinovli kunlarda xalqimizning azaliy bag'rikenglik, saxovatpeshalik, jo'mardlik fazilatlari namoyon bo'lyapti. Xalqimizda ana shunday fazilatlar bor ekan, biz hech qachon yengilmaymiz. Birimiz qalban birgamiz. Biz hammasini bahamjihat yengamiz. Uyda qoling.